Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, assalomu alaykum, aziz do'stlar. Bugungi videomiz hurmatli mana shu ГАИ xodimlarimiz haqida bo'ladi. Hammamizga ma'lumki, mana yo'llarimizda yuramiz. Albatta, xoh u issiq bo'lsin, xoh u sovuq bo'lsin, nima desak, haligi yomg'ir bo'ladimi, havoni yaxshi yomonlikka qaramasdan, погода ni yaxshi yomonlikka qaramasdan, ular xizmatda albatta o'sha o'z burchini ado qilishadi. Bizni xalqimiz bir narsaga hayron qolamanda, bir narsaga ijtimoiy tarmoqqa chiqadi, falon ГАИ bunday qildi deb. Uni bu past taraf, tangani ikki tomonlama qarash kerak. Biron ГАИ bilan shofir agar sal kelishmovchilik bo'lsa, agar shofirlar bo'ysunmasa, ГАИ ni aybdor qiladida, o'sha ГАИ xodimiga kommentariyada so'kinish, har xil fikrlar yozishadi. Bir nafrat shunga uyg'ondimi, butun hamma yaxshi bo'ladimi, yomon bo'ladimi, butun hamma ГАИ xodimlarini yomon ko'radi. Hozir to'g'ri, man kommentariyada yozishinglar mumkin, kimdir so'kinadi. Iltimos qilaman, so'kinmanglar. Albatta, O'zbekiston Respublikasi qonunchiga ko'ra har bir inson qilgan aybiga jazosi muqarrar, albatta javob beradi qonun oldida, qonunimiz bor. Lekin man nima demoqchiman? Man aytmoqchimanki, mana shu hurmatli ГАИ xodimlarimiz borki, biz mana shu yo'llarda shofirlarimiz tinch, yaxshi yuribmiz, to'g'rimi? Mana misol, bitta narsani aytsak, qarama qarshi, mana qarama qarshi moshin kelyapti, birdan yo'ldan chiqyapti. O'sha yo'lni kesib o'tish yoki mashinani quvib o'tish holatlari bo'ladi. Moshin kelib urgandan keyin avariya bo'ladi. Nima bo'ladi? Ho'p, moshina odam bo'lsa, odamlar o'lib qoladi yo moshina pachaq bo'ladi, falon million so'mga o'zi tushib ketadi. A shu narsani oldini kim olyapti? ГАИ xodimlari olyapti. Наоборот, biz ГАИ xodimlariga rahmat aytishimiz kerakki, yo'llarimiz tekis, tinch, aholimiz yaxshi движения da yuribdi. Misol, boradi keladi, boradi keladi. Biz rahmat aytishimiz kerak. Shular borki, otasiga rahmat, bular vatan uchun xizmat qilyapti. Biz nima xizmat qilyapmiz? Biz nima qilyapmiz? Biron narsa qilyapmizmi vatanimiz uchun? Biz ularni qo'llab quvvatlashimiz kerak. Bitta yomon hamma joyda guruch kurmakchil bo'lmaydi, to'g'ri, guruch kurmaksiz bo'lmaydi. Bitta yarimta yomoni bo'lishi mumkin, lekin butun ГАИ larni yomonlash bu noto'g'ri ish. Ular ham siz bizdek oddiy odam, faqat ular vatan uchun xizmat qiladi. Ota onasiga rahmat shularni. Man nima demoqchiman? Aytmoqchimanki, birodarlar, iltimos sizlardan, qonuniy yo'lga yuraylik, qonunni buzmaylik. Chiroyligina shu radarlarga qarab, o'sha qoidaga qarab yuraylik. Bizni ГАИ xodimi bekordan bekorga to'xtab, sani shuncha falon jarima qilaman deb aytmaydi. U ham vijdonini yegan emas, u ham xudodan qo'rqadi, u ham ertaga qiyomatdan, Ollohdan qo'rqadi, u ham ertaga o'sha javob berishdan qo'rqadi. U ham sizni bizdek odam, u ham u samodan tushgan emas. Bekordan bekorga qaysi ГАИ sizni jarima qiladi, savol sizga. Otasiga rahmat. Shuncha kommentariyani o'qiyman, faqat ГАИ xodimlarini pastga urib, haqoratli so'zlar yozishadi. Bu narsa bor narsa. Birodarlar, negativ yozmanglar, duo qilinglar. Shularni haqqiga duo qilinglarki, shular borki, vatanimiz tinch, ichki ishlar borki, vatanimiz tinch. Biz xudoga shukur, farzandlarimiz bu mana shu musaffo havoni, mana shunaqa bir haligi, nima deydi, ovozlarni, mana sayrashlarni, mana toza havoni kimlardir orzu qiladi. Biz shukur qilishimiz kerak. Shu shukronalikka keltirsak, biz yaxshi yashaymiz. O'shaning uchun mayli, kimlardir aytyapti, kommentariyada yozishi mumkin: "Ey, sen unaqa." Xohlagan narsalaringni yozinglar, lekin man sizlarni foydalaringga aytaman, birodarlaring bo'lib aytaman. Do'st yor birodarmiz hammamiz, begona emasmiz, hammamiz bir ota ona farzandlarimiz. Bir birimizni hurmat qilib yashaylik. Shopirlarga ayniqsa, yo'lda ketyapsizmi, svetofor ishlamayaptimi, 5 minut u tarafda yo'l bering. Keyin 5 minut siz o'ting, u taraf yo'l bersin. Bir-birimizga поддержка qilaylik. To'g'ri, xayol bilan shoshilinch qoidani buzishimiz mumkin, uni bilmaymiz. Ha, lekin qoidani xayol bilan buzish yoki bilmasdan buzish bu kechiriladi degani emas. Jazo muqarrar albatta. Shuning uchun endi siz xato qildingiz, xatoyingizga yarasha jazo olyapsiz. ГАИ xodimi aybdormi sizni aybingizga? Aybni siz qildingiz, qoidani siz buzdingiz. Jarimani albatta siz to'laysiz. Nima? ГАИ xodimi sizga protokol yozgani uchun u aybdormi? Ota-onasiga rahmat shu ГАИ xodimlariga, borlariga shukur. Men qayerda bo'lsam bo'lmasam, yozsa, men ularni поддержка qilaman. Men ularni hurmat qilaman. Ular vatan uchun xizmat qilyapti. Payg'ambarimiz Rasuli Akram sallallohu alayhi vasallamda bitta shior bor. "Vatanni sevmoq iymondandir" degan. Rasuli Akram janobi sallallohu alayhi vasallam, iymonimiz mustahkam bo'lsa, biz ham vatanimizni sevamiz. Biz o'sha vatanimizni posbonlarini yaxshi ko'rishimiz kerak. Ularni hurmat qilishimiz kerak. Chunki ular bizni ona yurtimizni qalqonlari, posbonlari, ona yurtimizni qahramonlari. Shuning uchun bir-birimizni hurmat qilib yashaylik. Albatta, hammamizni oxirimiz yer tagida qabrga kirib ketamiz. Hammamiz o'zimiz uchun o'zimiz javob beramiz. Og'zimizdan chiqayotgan gap, qilayotgan qiliqlarimiz, ishlarimiz, amallarimiz, juda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Men bu narsani просто так aytmayapman. Yuragim achiyapti-da, man ko'p nohaqliklarni ko'ryapman. Lekin Xudoga shukur deylik, birodarlar. O'sha insonlarni hurmat qilaylik. Qachonki biz, mana, prezidentimizni shiorlari bor, prezidentimiz janobi Shavkat Miromonovich Mirziyoyev aytganlaridek, biz bir bo'lsak xalqmiz, birlashsak vatanmiz. Shuning uchun, birodarlar, birlashib, bir birimizni поддержка qilib, aka ukadek bir birimizni hurmat qilib yashaylik. Bu 2 kunlik dunyoda bizdan albatta yaxshilik qoladi. Jonlaringiz sog' bo'lsin, o'zingizni ehtiyot qiling, hurmatli vatandoshlar. Albatta, o'z fikr mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Jonlaringiz omon bo'lsin, sog' omon bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling, hurmatli vatandoshlar.